En zor muhlisler olan geldi. Sağ olun iler. Rahmat. Bola hoş gördük. Bugünkü Namangandagi o'yingohdagi kayfiyat qay darajada sizga qanaqangi bir motivatsiya bermoqda? Albatta, endi Namangan bo'ladi-yu, bular eng hozir aytib o'tganimizdek, buni prezidentimiz ham ta'kidlab o'tgan, muhtaram prezidentimiz eng zo'r muxlislar Namanganda. Deydi, balashinglar deydi. Har ikkala komandaga omad tilaymiz. Sabrina, tashrifchimiz ham, tashrif qilganingizga biz ham katta rahmat, boshimiz osmonga yetdi. Jasur İslamları yangi qo'shinda Nurullo zarbasi qo'shimcha bugun Jalilov ko'tarib his qilib bo'lgan chempionlik yukun, g'oliblik yukun. Ajoyib ijodkorimiz, barcha ayniqsa Navbahor muxlislarni qalbidan chuqur joy egallagan ustoz Xayrulla Hamidov tashrif buyurdilar. Shu munosabat bilan biz fursatdan unumli foydalanib Navbahor jamoasi muxlislari uchun Xayrulla akamni mavsum oldi tilaklari va bugungi kunda bo'layotgan muxt haqidagi fikr mulohazalar bilan o'rtoqlashishni maqsad qilgan. Harorat meni ajablantirmadi doimgidek. O'sha sharlagan paytlar ham harorat shunaqa bo'lib turgan. O'sha boya she'rda aytib o'tgandek, Enfieldda harorat shunaqa bo'lsa kerak. Stadionning ichiga kirmaganman, tashqarisida ko'rganman Enfieldni. Ichkarisi shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Albatta bu yilgi Navbahorni shashti bilan tarkib juda kuchli. Babayan va uning murabbiylar shtabi katta maqsadlar qo'yishgan. Endi katta maqsadlar qo'ymagan taqdirda ham muxlislar menimcha katta maqsadlarni qo'ydirib olishadi. Chunki bunaqa tarkibni olib kelib, hali kuchli, uchli, kuchli, to'rtlik degan narsalarni gapirish uyat bo'ladi, Chempionlar Ligasi yo'llanmas deyish uyat bo'ladi. Faqat chempionlik uchun o'ynaydi, boshqa iloji yo'q. Liverpool o'sha poytaxtdan sal uzoqroqdagi shahar hisoblanadi va muxlislari juda qattiq muxlislik qilishadi va Enfielddan qo'rqishadi. Navbahor shunaqa o'xshab ketadi va 30 yillik tanaffusdan so'ng chempionlikni qo'lga kiritdi. Navbahor kamancha bo'lib qoldi. Shunga yaqinlashib qoldi.